Assalomu alaykum xonimlar va janoblar. Pandemiya davrida ham O'zbekistonning madaniy merosi, boy tarixi va an'analarini targ'ib qilish yo'lida harakatlar tabiiyki tahsinga loyiq. BBC O'zbek xizmati O'zbekiston elektron ommaviy axborot vositalari milliy assotsiatsiyasi va Sevimli telekanal bilan hamkorlikda bir necha loyihalarni muvaffaqiyatli amalga oshirdi. BBC va Sevimli telekanalining muxlislari BBC O'zbek xizmati bilan hamkorlikda tayyorlangan Kattalangar Qur'oni izidan O'zbekistonning yashirin qishloqlari, ipak yo'li biznes ayollari, Osiyodagi eng chuqur g'or tarixi va Boburiy malikalar kabi hujjatli filmlarni yaxshi eslashadi degan umiddaman. Asrlar mobaynida O'zbekistonning Kattalangar qishlog'ida avaylab saqlab kelingan qadim Qur'onning 16 yil avval u yerdan olib kelingan oxirgi 12 sahifasi hozirda Toshkentda O'zbekiston musulmonlari diniy boshqarmasida saqlanmoqda. 8-asrga oid bo'lgani uchun o'ziga xos zamon vaqt sinovlariga duch kelgan G'ilon. Bu qadimiy qishloq me'morchiligi bir necha asrlar davomida shakllangan. G'ilondagi juda ko'plab eski mahallalarda yer kamligi bois hovli yo'q. Hattoki tandirxonalar ham ko'cha boshida. Bozorlardagi matolar, liboslar, kashtalar hamisha o'zbek ayollarining ijodkorligini namoyish etib kelgan. Bugun esa bu bozorlar ishbilarmonligini ham ko'rsatmoqda. G'or ichiga kirgan odamning tirik qolishi qiyin. Ayni yerga yetishning o'zi oson emas. Yoki piyoda yoki faqat eshakda. Shunday esa-da har yili o'nlab chet ellik olimlar Boysunning xatarli tog' yo'liga chiqishmoqda. 16-asrda Boburiylar tarafidan barpo etilgan mana bu bog'ga keldim. Bog' qadimda Azim bog' deb nomlangan, bugunda Sundar Nursery, ya'ni chiroyli bog' deb nomlanadi. Boburiylar qayerga borishmasin turfa xil bog'roqlar barpo etishgan va bu ishlarga malikalar ham bosh-qosh bo'lganlari tarixiy manbalarda qayd etilgan. 2019-yilning may oyida BBC O'zbek xizmati O'zbekiston elektron ommaviy axborot vositalari milliy assotsiatsiyasi bilan o'zaro tushunish va hamkorlik memorandumini imzolagan edi. Memorandumdan ko'zlangan maqsad O'zbekiston bilan media hamkorlikni yanada rivojlantirish, jumladan O'zbekiston va dunyoda ro'y berayotgan voqea hodisalar yuzasidan muntazam axborot almashish bo'yicha qadamma-qadam faoliyatni shakllantirishdir. Biz bu yo'lda qisqa muddat ichida katta muvaffaqiyatlarga erishdik. Shu yilning oktyabr oyidan boshlab Sevimli telekanaldan BBC'ning eng sara videolavhalarini o'z ichiga olgan haftalik dunyo dasturi efirga uzatila boshlandi. Hech bir mubolag'asiz aytishimiz mumkinki, BBC va O'zbekiston o'rtasida bu kabi hamkorlik hozirga qadar misli ko'rilmagandir. Sizni ruhlantiruvchi hikoyalar. Men fazogir bo'lishni istayman. U yoqqa chiqib, o'zga sayyoraliklarni topsam. Tekshiruv va tadqiqot. Iqlim o'zgarishi bu yerlarda ko'p muammolarga sabab bo'lyapti. Global evrilishlar. Hozirda Gretsiya qirg'oqlariga qochqinlar nisbatan kam yetib kelishmoqda. Dunyoning turfa o'lkalaridan BBC'ning ishonchli xabar va lavhalari. Umid qilamizki, tez orada BBC'ning nafaqat haftalik, balki kundalik yangiliklar dasturi ham O'zbekistondagi tomoshabinlar e'tiboriga havola etiladi. BBC O'zbek xizmatining kundalik yangiliklar dasturi hozirda qo'shni Afg'onistonning Orzu telekanalida efirga uzatilmoqda. Yaqin kelajakda bu kabi teledastur O'zbekistondagi hamkor telekanallarda ham o'z o'rnini topadi degan umiddamiz. Biz 2020-yil COVID pandemiyasi tufayli ortga surilgan rejalar 2021-yilda yana qayta jonlanishiga ishonamiz. Jahonning 40dan ortiq tillarida veb sayfadan tashqari BBC Jahon xizmati o'nlab radio va televizion dasturlarga egadir. BBC O'zbek xizmati ana shunday ko'p tarmoqli xizmatlardan biri bo'lib,
O'zbekiston va Afg'onistondagi hamkor televizion kanallar uchun kundalik va haftalik teledasturlarni tayyorlab kelmoqda. Kelasi yil O'zbekistondagi hamkasblarimiz xususan Sevimli telekanali bilan birgalikda O'zbek kino milliy agentligi ishtirokida ham biz O'zbekistonning boy madaniy merosiga doir yangi loyihalar boshlashni rejalaganmiz. Xususan Toshkentdagi Usmon mushafi tarixi haqida hujjatli film olish yo'lida ilk qadamlarni qo'ymoqdamiz. Avvalgi loyihalarimiz kabi yangi hujjatli filmlarimiz ham sevimli va BBC'ning millionlab muxlislariga manzur bo'ladi deb umid qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.